Assalomu alaykum aziz hamshaharlar va hamyurtlar. Kanalimizni obunachilari, siz agar kanalda yangi bo'lsangiz, kanalimizga podpisa qiling. Mana biz Toshkent kafemizga keldik. Surbi shahridan boryapti videoni. Bu yerda shashlik pishiryapti, bu yerda esa somsalari bor, ichkarida ovqat-ovqatlari, hamma narsasi bor. O'zingiz ko'rib baho berasiz. Bu yerdagi esa soat 11 gacha ishlaydi, kechasi ertamatan 8 dan boshlanadi. Bunisi esa ertamatan 8 dan to 8 gacha ishlaydi. Toshkent kafemiz. Mana bu yerda akalarimiz shashlikni pishiryapti. Oyatulloh xon akamiz shashlikni pishiryapti bu yerda. Chiroyli qilib. Mana yegandek bo'lingizlar. Osh bo'lsin. Qo'y go'shi ekan bular. Uni kelinglar, yaxshi shashliklar bor. Narxlari qanchadan aka buni? 150 lira. 150 lira buldan aka. Oyatulloh xon aka, rahmat. Ishlaringizga omad. Kelib turinglar. Xo'p. Keladi, xudo xohlasa. Qani biz mana ichkariga qarab ketdik. Mana usta akamiz videosini oldik. Mana ko'rinishi bu yerda. Bananlarda uzum toklarimiz bor, uzumlarimiz bor. Bugun yakshanbalik uchun odam sal kamroq ekan. Bu yerda akaxonlarimiz o'tiribdi. Bu yerda uborka bo'layotgan bugun. Mana ko'rib turibsiz, chiroyligina ko'rinishga ega. Uzumlari ham pishib qopti. Bu yerda ars kolalari bor va boshqa napitkalari bor. Blyudalarini hozir ko'ramiz sizlar bilan, nimalari bor, nimalari yo'q. Mana bu yerda blyudalar bor. Salatlar bor ekan. Mana o'zingiz ko'rib, narxlarini ko'rib baho berasiz. Первый, второй. Hammasidan bor. Narxlarini 180, 160. Futuriga 200 rubldan boshlangan ekan. Chay, palov, zakaz oshlarigacha, shashliklargacha, xolodni zakskalargacha bor ekan. Toshkent kafemizda oshlaridan yeb ko'ring, ovqatlaridan o'zingiz baho bering. Agar video yoqqan bo'lsa, kanalimizga podpisasi bo'lib, layklarni bosing. Keyingi videoda uchrashguncha, xayr. Miyotga reliz. Poslochni kuxni, malika degan. Mana zakaz palov, zakaz shashlik, dostavka hammasi bor. Do'stlarimiz bu yerda Surgut shahrida hozir yangi kafe ochildi. O'shani hozir ichkarida stroyka bo'layaptikan, o'shanga ololmadik. Tashqarini o'zidan bir reklama qilib ketamiz. Malika degan Ash rayonini akalarimiz ochibdi bu yerda. Bir oydan keyin ichkari chotki bo'lib, remontlari bo'ladi. Hozir yurgizish boshladi. Sal stroyka bo'layotgan ekan, o'shanga olmadik. Atak shashliklari zakonmi, oshlari o'zimiz oshlardan, shashliklardan. Keyin bir oydan keyin kelib olamiz.